o'zini xotini bilan borib rossiyada ishlayotgan odamlarni eshitamizki, xotinini bir yerga tashlab o'zi boshqa bir oblastga ishlagani ketadi. U qayerga tashladi xotinini? Butun poda bir poda ho'kiz ichiga tashlaganday qilib tashlab ketadi xotinini. Mana shunaqangi holatlarda turli xil buzuq ishlari bo'lishligini savollari kelyapti bizga. Bunday bo'lib qoldi, bunday bo'lib qoldi. Yaxshi ekan, men eksili yani sutdim. Ikkoyga ta'sir qildi bunda. Yaxshi, umuman yo'q edi soqolim. Soqolingiz umuman yo'q-da, o'sha. Hozir 1 oyda, 2 oyda qanchada bo'ldi hozir? 1.5 oyda yaxshi bo'ldi o'sha. 1.5 oyda shu holatga keldi. Iloji bo'lsa bundan bir yaqinroqdan ko'rsatsang aka. Bo'ldi, rahmat aka. Sizni hammaga tavsiya qilasiz, ishonchli. Yaxshi ekan. Bo'ldi, rahmat aka, sog' bo'ling. Aziz do'stlar, bizda soch va soqol chiqaradigandan tashqari yana 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor. Bismillah va sallatu vasallam ala rasulillah va ba'd. Bu yaxshi savol juda ham. Juda achinarlik holatlar bugungi kunda ayollarimiz, musulmon ayollarimiz, o'zimizning vatandoshlarimiz mana shunday bir boshqa o'lkalarda har xil holatlarda yashab, ishlab yurishliklari ya'ni bu juda ham odamning qalbini tirnaydigan achinarlik holat bu. Bunga albatta biz erkaklarni, o'sha ayollarga yo'l qo'yib bergan erkaklarni katta mas'uliyati bor. Alloh subhanahu va taolo bu haqda qiyomat kunida albatta so'raydi. Bu narsada ar-rijalu qawwamuna alan-nisa, erkaklar ayollarni boshliq, ayollarni boshqaruvchi degan. Ayollarni boshqarmasdan o'zini singlisini mana shunday holatlarga tashab qo'ysa, o'zini xotini bilan borib Rossiyada ishlayotgan odamlarni eshitamizki, xotinini bir yerga tashlab, o'zi boshqa bir oblastga ishlagani ketadi. U qayerga tashladi xotinini? Butun poda bir poda ho'kiz ichiga tashlaganday qilib tashlab ketadi xotinini. Mana shunaqangi holatlarda turli xil buzuq ishlari bo'lishligini savollari kelyapti bizga. Bunday bo'lib qoldi, bunday bo'lib qoldi. Sababiga qarasangiz, o'sha erkak olib turib xotinini shunday fitna o'rniga tashlab ketgan bo'ladi. Bittani katta qilib, uni o'stirib, unga halol pokiza qilib bergan qizini olib borib turib pul topamiz, u bo'ldi, bu bo'ldi deb o'shaqa olib borib bir joyga tashab o'zi boshqa yerga ketib bir nomaqolchilik deydi. Erda u xotini mana qanday holatlarga duchor bo'lyapti. Endi bu xotin ham bu to'g'ri ish qilyapti ekan degani emas bu. Lekin mana shunday bo'lishligini sababi, xotinni mana shunday holatga tushib qolishligini sababi erkak kishida juda katta bir mas'uliyat bor. Ya'ni u yashaydigan joylarda 2 xonali odamda 35 ta odam yashaydi. 2 xonali uyda 35 ta odam yashaydi. Abu 35 ta odamning ichida erkagi ayoli qorishiq. Bitta uyda parda tortib, bu yerda 2 ta odam, 2 ta odam bu ishga ketadi, bunisi ketganda bunisi keladi. Mana shunaqangi bo'lib turib bir qorishiq bo'lib yashaydi. Bunda albatta bir ma'siyat ishlarini bo'lishligi bu tabiiy holat bu narsada. Mana shunday holatlarga duchor qilishlik, undan tashqari boshqa bir chet ellarga bir ayollarni ketishligi, har xil nosariy ishlar bilan shug'ullanib ketishligi bu uchun o'sha ayollarni bir ajibki amakisi yoki otasi, amakilari, aka-ukalari yuragida o'ti bor bir erkak g'ujurlik kishilari yo'qmi-kan deb odam hayron qoladi. Ya'ni bu narsa Alloh taolo isloq qilsin, ichimiz achiydi bu holatlarga. Buni isloq qilayotgan narsa albatta biz dinimizga qaytib, odamlar haqni tushunishligi bo'ladi. Alloh taolo isloq qilsin, ko'p duo qilishligimiz kerak, odamlarga haqni tushuntirish kerak. Inshaalloh Alloh taolo haqni o'zi ochib beraversa, odamlar o'z-o'zidan yaxshilikka qarab ketadi. Biz ozroq tariximizni oldinga qarang, bizning onalarimiz bizning tariximizda qanaqa bo'lgan? Qanday holatda bo'lgan? Ya'ni hech bir o'zbek ayoli shunaqangi holatda yurganmi? Mana yaqin tarix mana ko'ring, yaqin tarixda ayollar qanday holatda yurishgan? Lekin hozir qanday holatga kelib qoldi ayollar? Bunga erkaklarning juda katta bir bunda mas'uliyati bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Har birlaring sizlar boshliqsizlar. Har bir boshliq o'zini qulosidagilardan so'ralinadi. Boshliq qulosidagilardan so'raladi, har bitta holatda so'ralinadi. Mana bu narsada odam ozroq bo'lsa ham his qilish kerak. Alloh taolo odamga boshliqchilik deb bergan bo'lsa, boshliq bo'lgan odam bo'ldi, niyatimga yetdim deb o'ylamaslik kerak. Chunki bu boshliqlikning orqasida katta mas'uliyat, katta bir so'rashlik bor hali. Alloh taolo qiyomat kunida har bitta qo'l ostidagi odamlar uchun odamdan so'raydi. Farzandlari ustida ota, ayoli ustida ya'ni erkak kishi mas'ul. Qo'l ostidagilarda mas'ul. Mana bularni agar zoyi qilib qo'ysa, ya'ni bu narsa o'zi gunohda o'zi yetadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, kafal mar'a ithman an yadi'a man ya'uluhu. Au kama qala sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni kishiga gunohi jihatidan kifoya qiladi an yudayya man ya'uluhu. Uni boqib turadigan odamini, o'zi qaramog'idagi odamni zoyi qilishligi.
Bu haqiqiy zoya qilishlik bo'ladi. Farzandlarni bu yoqqa tashlab, o'zi bu yoqda, xotini bu yoqda. Axloqsizlik, har xil yomon ishlar bu qanaqangi oila bo'ladi? Bu qizlar nima bo'ladi? Bu ayol chet elda, boshqa joyda, xorijda ishlab yursa, yurtda qolgan qizi katta voyaga yetgan qizi nima bo'ladi? O'g'li nima bo'ladi? Mana bu holatlar juda katta bir achinarli holatlarga olib kelaveradi. Endi osmon baland, yer qattiq deganda nima qilamiz? Mana shunday musibatlarni ko'ryapmiz. Bunda biz o'zimiz to'g'ri ish qilishlikka harakat qilishligimiz kerak. Shu to'g'ri ishlardan biri biz da'vat qilishligimiz, odamlarga yaxshilikni, haqni bayon qilishligimiz. Alloh taolo aytadiki: "Ya ayyuhallazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Ey iymon keltirganlar, sizlar o'zlaringizni o'zlaring bilinglar. Sizlarga adashgan odamlarning adashligi zarar bermaydi degan. Ihtadaytum, agar sizlar hidoyatda bo'lsalaring degan. Ya'ni buni sharti biz o'zimiz hidoyatda bo'lishligimiz kerak. Agar o'zimiz hidoyatda bo'lishligim bo'lsak, boshqalarni adashganligi zarar qilmaydi. O'zimiz hidoyatda bo'lishligini nimasi shartlardan biri amr ma'ruf nahy munkarda to'xtamaslik kerak. Shuning uchun ham atrofda faqatgina u erkaklar aybdor degan emas bu. O'sha ishga rozi bo'lib turgan, tomosha qilib turgan, bilib turgan odamlar hammasi aybdor bo'ladi bunda. Butun jamiyat aybdor bo'ladi bunga. Xosatan haqni bilgan, bilib turib o'shani tushuntirmay turgan odamlar bunga gunohkor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni yana o'zining rushdiga, o'zining tavfiqiga, o'zining diniga qaytarsin. Allohu alam. Bismillah vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Haqiqatan ham mana hozirgi kunda mana hammamiz shohidi bo'ldik. Butun yer yuzida desa ham bo'ladi. Bu narsa fisq fasodni tarqalib ketganligini guvohi bo'lib turibmiz. Avvalambor Alloh subhanahu va taolodan so'rab bunda biz duo qilishligimiz kerakki, Alloh taolo holatimizni isloq qilsin, musulmonlarning holatini isloq qilsin. Ya'ni yoshlarni o'zini rushdiga qaytarsin. Bu uchun albatta hammamizda hissamiz bor. Har bir odam bu narsada ya'ni kuchi yetganicha yaxshilikka qarab harakat qilishlik kerak. Xossatan shu yoshlarga bosh bo'lib turgan odamlar. Yoshlarga bosh bo'lib turgan ota-onalar va o'shalarga qarab turgan mahalladagi kattalar, qo'shnilar, katta-katta odamlar mashin bilib turibdi shu narsani shunday bo'layotganligini. Yoki maktabda bo'lsa maktab rahbarlari, o'qituvchilar bu narsaga katta mas'uliyati bor. Ya'ni odamlarni fahsh munkar ishiga, bunaqangi ishlarga sharoit qilib bersa, har bitta bo'lgan fisq fasod ish uni boshlig'iga kelaveradi. Farzandni qilgan ishi ota-onaga kelaveradi, ota-ona shunga sharoit qilib bergan bo'lsa. O'sha uchun ham bu narsani biz avvalambor o'zimizdan boshlashligimiz kerak. Bolalarda hammasini qo'lda telefon, hammasi internet, bir-biriga almashgan boshqa bo'lgan bu narsalar albatta yoshlarni buzishligi tayin bo'lgan narsa. Sharoit qilib berildi o'sha narsaga, sharoit qilgandan keyin natijani olishligimiz bu tabiiy narsa bu. Alloh taolaning o'zi sunnati bu. Xuddiki masalan bir shisha idishni tosh bilan bir ursangiz singaniga o'xshaydi bu ham. Bu ham yoshlarni mana shunday holatga tashlab qo'ygandan keyin samarasi shunaqangi natija bo'lib chiqaveradi. O'sha uchun ham buni birdan bir yo'li hammamiz o'zimizni dinimizga qaytishligimiz kerak. Musulmonchiligimizni bir-birimizga eslatishligimiz kerak. Hammamiz Alloh taolaning qulimiz, hammamiz ertaga Alloh taolaning oldiga boramiz. Alloh taolaga borgan paytimizda har bir qilgan ishimizga qo'l ostimizdagi odamlardan har bittasidan biz uchun so'raydi. Har bittasidan so'raydi. Endi Allohdan qo'rqmagan odam, nima bo'lsa bo'lar degan odam, ya'ni u nima qilsa qilaveradi. Lekin Allohdan umidi bor bo'lgan odam, ertaga qiyomat bor, Alloh taolaga men o'laman, qabrga boraman, men mendan oldingi odamlar ham nima bo'ldi? Yaqin orada bizdan oldingi odamlar hammasi ketdi. Yaqin orada hammamiz ketamiz. Allohga yo'liqamiz. O'shanday paytda har bitta qilgan ishimizga javobgar bo'lamiz. Yoshlar bu omonat bu. Farzandlarimiz bizga omonat bu. Farzandlarning tarbiyasi, yoshlarni qayerga ketayotganligi bu har bir musulmon kishining qalbini tirnash kerak, har bir musulmon kishini achintirish kerak bu narsa. Juda achinarli holat bu. Shuning uchun ham bu harakat qilib Allohdan so'rab bir sabablarni ushlaversak, Alloh subhanahu va taolo o'zi bir yaxshilikni ko'rsatadi. Albatta yoshlarga nasihatimiz, yoshlar buni tushunsin, qaytsin. Qani edi shu gaplarni yoshlar eshitsa, shu narsalarni bir yaxshilikka qaytsa, yaxshi bu. Lekin bu yerda kattalarning ko'p xizmati bor. O'sha yoshlarga bosh bo'lib turgan odamlarning katta bir xizmati bor bu. Chunki ko'p e'tiborsizlik, yoshlarga bo'lgan e'tiborsizlik katta. Yoshlarni tashab o'zlari xorijga ishlagan ketadi. Bolalarini tashab ketadi. 4-5 ta bola o'zi katta bo'lyapti. Pul jo'natib turadi, kimdir ularga bir narsasini olib beradi. Bolalar kattarayapti. Nima bo'lyapti? U kechqurun qayerda qolib ketyapti? Qizi qayerda qolyapti? Qayerga ketyapti? Mas'uliyatsizlik, so'rash yo'q, hech qanday bir. Mana bu holatda, ya'ni butun jamiyat bir-birini yomonlik yomonlikda chaqirib kelaveradi. Alloh subhanahu va taolo o'zi isloq qilsin holatimizni.
inshaalloh inshaalloh odamlarga bir yaxshilik yetib boraversa, lekin mana shu bizdagi yoshlardagi bir haqqa qarab intilishlik bu narsa juda ham bir quvonchli bir narsalarni ko'rsatadi. Alloh subhanahu va taolo hammamizni yaxshilikka boshqarsin. Alloh taolo fahsh munkar ishlardan o'zi saqlasin. Alloh taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin, o'rganganlarimizga amal qilishlikka tavfiq bersin. Alloh taolo foydali ilm bersin. Alloh taolo o'zi rozi bo'ladigan, o'zining yo'lida haqiqiy musulmon bo'lib o'tadigan bandalardan qilsin. Hada ma a'lam robbuna taala a'la va a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صل اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا باشاكا براي أولدن اسمي ترادقون دورا وقند لان تقاب قولد إشكال باسن يغدين سوصر يانا باكاس قولي دورا جامعي 70 كيلو قولن باشد عباس قولي 78 kilo, 70 kilo oluyor.